O'rin oldingizmi? Да. Necha? Ovoz berish bo'yicha bir hakamlar menga ovoz bermadi. Man 2023-yilda yiqqan shuncha katta auditoriyam va katta katta qilgan mehnatimga qaramasdan, man baribir bu yilni yaxshisi bo'lolmadim va qachondir man buni qayergadir qo'yaman va qo'ygan paytim man прям the best bo'laman, har taraflama, moliyaviy ham, madaniy, har taraflama. Hozir mani hozirgi holimni ko'rib kulayotganlar hali uyalib qoladi 100%. Лучший блогер Discovery of the Year становится Omonxon. Давай, давай, Discovery of the Year. Man bu videocha bilan kimgadir nimadirni isbotlash niyatim yo'q. Shunchaki man o'zimga o'zim isbotlashim kerak edi, что buncha harakatim bekorga ketmayotganini.